Shokurov. Bugungi videoda maktab seriali 3 qism, 3-qism. Bugun havo yaxshi, chunki bugun dam olish bolalar. Kayf qilib endi to'g'risini aytsam ham ish topishim kerak. Keyin topib yana manu BMWni bitta qizil Jiguli almashtirmoqchiman. Let's go BMWni yoniga. Sizlar ungacha like bosinglar, iltimos bolalar. Ko'p kishi attestatsiya qilyapti. Attestatsiya umuman bosmanglar, iltimos. Shu yilda oxirida 40 ta bo'laylik, hech bo'lmasa iltimos qilaman. Bitta donagina подписка ham bosinglar. Iltimos bolalar. Chetdagi bir balo yozuvchilarga ahamiyat bermanglar. Mana Jigulilar almashtirish joyi. BMWga ikkita Jiguli bermasa bo'ladi, lekin men baribir bitta beraman. Assalomu alaykum, bratishka. Deyman. Qandaysiz, brat? Yaxshi, yaxshi. Nima bratishka kerak? Hozir bitta dafsak solaman, o'ldiraman. Ay, bo'la. Ana shu BMWchani ko'k ko'zidan berib turasizmi? Давай, yo, surking bu yerdan. Uncha. Mayli. To'xtanglar. Nomeri o'ziga yarashganmi? Da, yarashgan. Driver bo'lsam, mening. Hozir ekan bolalar. Muhimi bolalar. Qaranglar, hamma спокойно ekan. Спокойно ekan. Butun oilasi bilan Dubayga ketdi. Qochsang o'laydingmi? Uyga kirsang uyga kirsang pichog'imni. Yo'q, qo'yamiz. Bolalar kommentariyada yozib qo'yinglar. O'sha BMWm qaytib olaymi? Lekin bu ham taksistlikka zo'rda ish qilaman. Navbatda o'ldiraman-da, keyin kamerani qo'yaman. Ular qo'ylar yo'l tashlamani. Jigulichamni qaranglar. Ertadan ishni boshlayman, lekin erta maktab. Shuning uchun bugundan boshlayman. Let's go. Pul topgandan keyin kamera qo'yib bergan o'zi video umuman cho'zilib ketadi. Pul topishini qarasam. Bolalar oxirgi klientni ham kechirib tashladim, lekin uyga kirib ketdi. Ha, lekin. Qanday surat? Yaxshi. Mana o'zi pulim ko'rsam, mana pulim bir ishladim. Bolalar har bitta jitilga 5 tadan. Bunda hisob qilsak ko'p bo'lishi kerak, bittasida pul yo'q ekan. Shunga 4000 berib tushib ketdi. Ну, pul normalda bo'ladimi bolalar? Ish unchalik ham bu ish yo'qmayapti-da. Eshik yopilsangchi, ustiga ustak yana qiyin ekanda mashina haydash ham. Mayli, endi sasib ketdi ustim. Bilasizlar, Lada baribir Lada. Hali bolalar keyin man yangi seyfchi olishim kerak, o'sha yoqqa pullarni solib qo'yaman. Cho'milib chiqib olay. Qani cho'milgancha olay. Undan ko'ra basseynga cho'milaman, nima deysizlar? Hop. Ba'ziga qo'rqib tushishdan necha martalab charchab bo'ldim bolalar. Urgan qo'lim. Keyin oyog'imdan urgan qo'lim anjo'dandim. Bu bagaj. Ana bu yerdan bo'rilardi menimcha. Mana bu yoqda quylar, ana bu yoqdan endi qanday qilib kirish kerak? Tushundim bola. Nima qilib borish kerak-da? Menimcha men uyni hali yaxshi bilmayman. Merganda bir oycha bo'lganimga. Mana. Bitta ko'milib chiqaylik bolalar. Hoppa. Короче, kirlarim tushib ketdi, зато mayli, endi artinish kerak. Sochiq qayerda? Sochiq! Sochig'im. Mana bular nima edi? Sauna bo'lsa kerak. Nima edi demoqchi edim. Tushundim, bu yoq dars qilayotgan joyim edi. Lekin men tepada qilaman, dars qilayotgan joy qilaman. U vanna. Mana shu yerda sochig'im qo'yilishi kerak edi. Nima? Tushunmasdan yuramiz bo'ldi. Let's go. PlayStation o'ynayman sal-pal. Lekin pulchasini yo'q menda. Pulchasini olib keluvdim, aniq. Hamma shkaflarni ko'rish kerak. Topgandan keyin kamerani qo'yib bo'ldi, stop. Bular bilan 2 kishi o'ynab bo'lardi PlayStation'ni. What the? Nima qilaman? Telefon o'ynayman daragan. Let's go. Mana bu burchakka bekinib olay. Qoldi. Mana belgilandim va o'ynayman. Free Fire'ga kirib do'stlarimni chaqiraman. Hop, hop. Hali kamerani o'chirib turaman. Bo'la, короче, uxlash vaqti ham keldi, lekin erta maktab. Maktabda shkaflarni ham erta ko'chirish kerak. Hozir ko'chiraman deb kamerani yoqaman. Mana bo'ldi, hamma narsani keltirib qo'ydim. Sizlar iltimos bo'ldi. Iltimos sizlarga like, podpiskani bosinglar, tekinki bo'ldi. Shu yil oxirigacha iltimos 40 ta bo'laylik. Umuman havasim ketadi ba'zi youtuberlar. Sekundda bir kunda 1000 ta, 2000 talab obunachilar. Men kanalimda umuman bir kunda bitta ham obunachi kelmaydi. Bo'ldi, iltimos tekin-ku bitta like podpiskani bosib qo'yinglar. Men esa uxlab turaman. Bugun maktabga soat necha bo'ldi? Tushib ketdi qoldi. Hali telefonim sinmaydi. Hali vaqt ekanu 6. Ну, vaqtli bo'lsam ham, ну, mayli. Bugun 4 soat bo'ladi. Bemalol sekin borsam bo'ladi. Nima hali vaqtli bo'ladi. Tezroq och mana ketdik. Kelib bo'ldim mollar. Endi sizlarga begona siramasdan birinchi soat ingliz tilini aytaman. Telefon olib kiraman, nimaga deganda pulim olib kelmadim. Qornim och qolgan, lekin ertalab yeyolmadim. Nimaga yemadim o'zi bilmadim. Ну, o'quvchi kam kelgan, qochishlar uchun uzr, lekin Astana ustoz. O, mana vaqtli kelsa ekanku, o'tir. 5. Rahmat ustoz kattakon. O'zi ingliz tillarchi bilasanlar-ya. Da, bilamiz. Ustoz, orqaga o'tirsam bo'ladimi? Hay, davay. Nimaga aytdim bo'ldi? Chunki men. Короче, bugun diktant yozamiz. Tez bollaring. Ring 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 ring. Ring ring ring. Bo'ldi, mayli ustoz. Voy bo'ldi, dars o'chib qoldi. To'xtada, bu degani bizning vaqtimiz har doimgidek maktabdan qochamiz. Let's go. Qo'qil tushmasdan sekinroq maktabni taxtasi qattiq bo'ladi. Uyga borgandan keyin kamerani yoqaman.